Assalomu alaykum. Ipak Yo'li Sadasi programmasining aziz ishtirokchilari. Riyosatchi Qeyrilichinglar Nijat Vali Yaqub sizlar uchun xizmatda bo'lish uchun sahna oldida taqdim bo'ldi. Assalomu alaykum. Naq maydondagi aziz tomoshabin do'stlar, shunaqla televizor ekran oldidagi ko'rman do'stlar. Riyosatchi do'stlar Hidoyat Shamsiddindan hammalarga oliy ehtirom. Ko'rib qilinglar Xinjiang televiziya stansiyasi, Xuyi madaniyat taqdis shakli shirkati, Xinjiang Buğra madaniyat taqdis shakli shirkati birlikda uyushtirgan cho'ng tipli televiziya san'at programmasi Chin Güzel Ipak Yo'li Sadasi. Chin Nuri biotexnikasida Sultan zavodida ishlangan go'zallik mening Chin Güzel kirim buyumlari mayirlarga omad tilaydi. Ekran oldidagi aziz ko'rmanlar, shunaqla naq maydondagi tomoshabinlar. Ipak Yo'li Sadasi programmamizda 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darajaga erishgan mayirlarning intayin katta tartiblilig'i cho'qim yodinglarda bor. Birinchi darajaga erishgan mahirni Hasan Makani G'uljud ishlab, Sabta va Hasan bozor salonidan beri xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishiga erishgan G'ulja Faktul musulmoncha yemak ishlab chiqarish shirkati 200 ming qiymidagi Toyota markali avtomobil bilan taqdirlaydi. Ikkinchi darajaga erishgan mukofot uzoq yillik tadqiqot natijasi bilan diyorimizda tunji bo'lib Yarib markasidagi a'lo sifatli savdosini ishlab chiqarib, xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishi va ishonchiga erishgan Urumchi ixtiyor fan texnik taraqqiyot shirkati 150 ming qiymidagi Toyota markali avtomobil bilan taqdirlaydi. Uchinchi darajalik mukofot bo'lsa Uyg'ur tibobatchilikda belgilik o'sish hosil qilgan kinora mablag'chiligi arqon mahsulotlar ta'minlagan 100 ming qiymidagi Toyota markali avtomobil. To'rtinchi darajalik mukofotimiz bo'lsa xalqimiz milliy kiyimchiligining namoyandasi bo'lgan Xinjiang Mo'tvar xalqaro so'chak shirkati arzuq kiyimchiligi ta'minlagan 50 ming qiymidagi Toyota markali avtomobil. Shunday bo'lsa, bizning mukofot buyumlarimiz intayin katta. O'z navbatida mahirlarimizning tayyorligimi intayin katta. To'g'ri aytdingiz, Hidoyat qiz. Albatta, Ipak Yo'li Sadasi programmamiz bu bosqichda qadam qo'yg'ichilik, ta'sir doirasi kundan-kunga zo'rayotdi. Shunaqla mahirlarimiz kundan-kunga sarxillashyapti. Albatta, biz mana shuningdek yaxshi natijalarni Ipak Yo'li Sadasi programmamizda munavvar yetakchi, shunaqla mas'uliyatchan ustoz sharfiga erishgan muhtaram 4 nafar yetakchimizning ajr mehnatidan ayirib qarsak bo'lmaydi. Aldığımızda 8'den 4'e kırıldıgan, yani 4. aylanma musabıqda ötküzülüş aldı turbatıdı. Okuvchilarimiz hakikaten cepa tortdi va shu japoning orqasida bularninki yaxshi bo'lgan natijalarga yetdi. Qarashga o'quvchilarimiz hakikaten ro'yi kayfiyatimiz aytib ustun. Chunki 4-aylanma musobaqagacha keldi degan gap, buningda ma'lum saviya, safa yetildi degan gap. Savodoshlarimizning shu 4-aylanma musobaqaga qatnashish fursati bo'lganlik bilan ularni tabriklayman va ularni o'zining shu natijasi bilan faxrlanishga tegishli deb o'ylayman. Endi menimcha planda 8-4 kirish musobaqasida bularning nihoyatda to'g'ri, nihoyatda yaxshi bir psixik holati intayin muhim. O'ziga bo'lingan maqsadni, ya'ni bizning qarindoshlarimizga tomosha etishlariga, huzurlanishiga yaxshi bir maqsadni aytaman degan maqsad muddo bilan o'zi ijro qilmoqchi bo'lgan asarning maqsadini yaxshilab aytib berishni umid qilamiz. Deysizmi, bugungi kayfiyatimiz minodan tortib bizning o'quvchilarimizga borgacha hammasining ma'yori yuqori, ma'yori ustun, ma'yori ishonch, chiroyidan o'ziga bo'lgan ishonch namoyon bo'lib turdi. Menimcha bugungi musobaqa ma'yori qizg'in va yaxshi davom etadi. Chin Nuri biofan texnikasi Sultan zavodida ishlangan go'zallik mening Chin Güzel kirim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. Shu topda Ipak Yo'li Sadasi programmamiz bugundan e'tiboran 4-bosqichga qadam qo'ydi. Bu bosqichning nomi imtihon. Ya'ni Abdulla Abdurim apandim o'z gruppasidagi 8 nafar mayirdan imtihon oldi. Shunaqla eng oxirida ularning 4-ni yana davomli o'z gruppasiga tanlab qoldi. İmtihan bosqichi ko'rmalarni, jumladan bizning hayajonga solsa, mahirlarimizni intayin jiddiylashtirishi, hatto olqon manglaylardan tarlar chiqarib etishi mumkin. Unda bo'lsa, biz Abdulla Abdurim apandimni boshlash buyrug'i berishga taklif etamiz. Assalomu alaykum. Bugun mushu sahnimizga, ya'ni 4-aylanma musobaqaga, imtihon bosqichiga ishtirok qilayotgan barliq aziz tuqqanlar, ko'rmanlar va televizor oldidagi aziz tomoshabin do'stlarimiz, qarindoshlarimiz, sizlarga eng oliy salomlarimizni yo'llaymiz. San'at ichidagi mushu naqsha aytish bu bir ayrim bir fan. Xuddi ma'lumlar bilan deyishganimizga o'xshashlar tadqiqotda taraqqiy qilishga tegishli bir fan. Buning da oldi bilan ota-onamizning qenidan birga kelgan bir tabiiy talant. Ikkinchidan
Muşu nakşı etişki bulgan bir utdak iştiyak. Üçüncüden, muşu bağ talantımızda namayan kılalaydıgan, aks ettirelaydıgan ve onu toğra yolda terakki kılalaydıgan, ügünelaydıgan bir sağlam tefekkür kabiliyeti inşallah mine. Onun keyindin, muşu yüzümüz yaxşı görgen kesip üstüde cefa tartışkandan kokmaydıgan bir ruh bulganda nakşı kesbide məlum neticeler ilgisi bulup çıkarışımız mümkün. Bugün mana biz intayin hayacan ve besim içinde yüzümüzge qattiq talab qo'yib, qattiq ishlab qo'yib, 4-chi aylanma musobaqasi, ya'ni imtihon bosqichini ishimizda o'tkazamiz deb tayyorlik qilyapmiz va bizning guruhdagi, ya'ni Abdullah sahnasidagi har bir o'quvchimizga yaxshi tilaklarimni ko'nglimni bildirib o'tirman. Haqiqat shuki, bugun 8 o'quvchimizdan 4 nafar qoldi. Shundoq. 4 nafar tanlandi, 4 nafar shalindi. Shuning uchun ham hayajon ichida, ham besim ichida o'tiribmiz. Hammalarning qo'yilgan talablar bo'yicha sizlarga bo'lingan naqshni eng yaxshi holatda ijro qilib berishlarini o'tiraman. Abdullah sahnasi 4-chi aylanma musobaqasi, ya'ni imtihon bosqichi hozir rasmiy boshlandi. Rahmat. Biz Abdullah sahnasidagi 8 nafar mahirga omadlar tilaymiz. Undaqda mahirlarimiz taq bo'lgan bo'lsa, atsent ustozlarning tayyorlik qilib bitgan bo'lsa, Abdullah sahnasidagi imtihon boshlandi. Yetakchilik sadası programmasida qatnashgandan keyin men Şinjanga nisbatan eng katta bir sahna qatnashdim deb his qildim, nihoyat xush bo'ldim. Bu jarayon keyicha ustozimiz Abdullah Abdurim menga ko'p ajrlarni sundurdi. Abdullah ustozning kasbiy jihatdan nurg'ulg'an kasbiy bilimlarni egallashdan sart yana ustozimdan odamiylik, fe'llik jihatlarga nurg'ulg'an bilimlarga ega bo'ldim. Yani naqshida hissiyotni topolmaydigan, naqshidagi yuqori ovozni kontrol qilolmaydigan ojizligimni mana hozir tirish orqali his qildim va to'liq qildim. Ham muhimi tanlanish muhim emas, tanlanish muhim. Men bundan keyin san'at musobaqasida yaxshi natijalarni qozonishga tirishaman. Ben hozir sahnaga chiqish oldida turibman. Abdullah san'atchi qarindoshlar, butun kuchimiz bilan tirishaylik. Qadrli ko'rgan do'stlar, navbatda bizning bu imtihon bosqichimizda o'zaro raqobatlashgan mahirlarimiz bo'lsa, Nig'mat Abduqodir bilan Yusufjon Mijit. Ellik yaşım, 50 kısmet tavanıdır. 50 yaşım, 50 armağanıdır. 50 yaşım, kovan baskan uzak yolu. Davan atlap kelgen 50 karvanıdır. 50 kişim bulan baskan uzak yolunu. Davan atlap kelgen 50 karvanıdır. Kişim el kürkige zinnet berge
ayırtmay tuzup ketken hazanıdır. 50 kişim 50 kişinin gül olsun. Yakayırtmay tuzup ketken hazanıdır. Kişim 50 karen alnım dişim Bolğan geri bir aşka astanıdır. 50 kişim 50 karen alnım dişim Bolğan geri bir aşka astanıdır. 50 kişim 50 kısmet dava. Assalomu alaykum Nig'mat. Assalomu alaykum Yusufjon. İpek Yolu Sadası programımızdan bu sahnesinde yani imtihan mezgilde sizler bilan uchrashganligimizdan intayin xursand bo'ldik. Sizlarni ekran oldidagi ko'rmalarimizni nihoyat sig'indi. Oldin bilan sizlardan so'rab baqsam, bugun aytgan bu shu naqshanglar kimning ijodiyati? Kim aytgan naqshlar? Muzikasi Asqar Muxtar efendimden, teksi Musacan Ahad Terkeş efendimden, Ustaz Abdullah Abdurrahim o'rindigan yana naqsha o'rinda bakmagan. Darvaqa şoңlашqı bu naqşı bizga intayin yaqinliq tuyuldi. Anglab baxmagan bir nihoyat chiroyli naqshga. O'z navbatida Abdullah Abdurrahim efendim ilgari o'rilgan 40 dan oshqanda nomli naqsha. Mushu hayot davollarida ketayotgan aka hadlarimizning yurak tevishini aks ettirib bo'lsa, biz hozir olgan bu yaqinliq melodiya hayotida xeyli ko'p hikmatlarni xuloslagan ota-onalarimizning yurak so'zi bo'lib qoldi deb o'ylayman. Xo'sh, unda bo'lsa, endi bugungi sizlarning imtihoninglar qanday bo'lgandi? Bizningki assistentlarimiz, ustozlarimiz sizlarga qanday baholarni berdigandi? Aldı bilen bizden başka yetekçi ustazlarımızdan tavsiyesini alıp bakaylı. Kani Nurnisa Hanım. Asaslık bu nakşıda hakikaten ecir sındırıp, pişirip, tırışkan okuğucu yani nimet boptu. Ama avaz cihette, turaklık cihette Yusufcan öz ifadesini tapkan. Meninki Abdullah efendimge tavsiye kıldığım nimet. Erkin Abdullah efendim. Naqşanlar rahmet. Benim tavsiyem Yusufcan. Kani Mahmud Süleyman efendim sizden tavsiyenizi alıp bakaylı. Mehmet elimizdeki avazı inç gerek. Yusufcan'ın sal caranlara. Mehmet Turak'ını yakşı aldı. Yusufcan
texnik jihatdan o'zining ortiqchiligini joriy qildi. Ham bu ikkalanga kelsak, ishkilanlardan azroqdan bir yetersizlik tarafli bo'lib qoldi. Shu yuqoriga chiqadigan vaqtda uchinchi o'zgarish qiyishlar, ishkilanlar bo'ldi. Sizning tavsiyalaringiz? Yusufjon. Xo'sh, unaqa biz yana davomlab Amra yetakchi muhtaram Abdukim apandimninki bugungi tavsiyasini, bugungi tavsiya qilmoqchi bo'lgan Mahirni olib boqaylik. Bu naqshi demasimi, Abdulla akamga cho'ng kelib qoldik darajada 50 yoshning bir ta'min etadigan, shu bir tajriba saboqlar, his tuyg'ularni bir his qilgan, shunday bir kishilar tarafidan aytilsa taqamni boyab ketadigan melodiya rivojlanish, ishlanish biraz kengroq ovoz doiraga ega shunday bir naqshi, biraz kuch talab qiladigan ching naqshi. Bu 2 yil o'quvchimiz shunday yaxshi ijro qildi. Baya yetakchi o'qituvchilarimiz ko'rsatgandek, haqiqatan shu avjidan keyingi bir o'zgarishda normal ahang mayanga mahamdagi davası yana o'xshamagan bir tarafga rivojlanib mangan ijodiyatninki ijodiyat yo'nalish jihatda shunday bir xos alaylik va shu xili men degan naqshlarga bir naqmada ijro qilishda biroz qiyinchilik tug'diradigan bir nuqta shu. Dal shu nuqtada bu ikkalanda o'xshash bo'lmagan azroq qisman yetersizliklar bo'lib qoldi. Bu yetersizlik men uchun Nig'mat sal ig'roq Yusufjonda sal yenigrek deb his qildim. Shunlashqa. Shu ortiqchilik shu tarafli bugungi Nig'matdagi ijro ahvolidan nazarga tutib turib mening tavsiyalarim Yusufjon. Abdulla Abdurim apandim, sizning shu topda imtihon bosqichigacha qadam bosgan 8 nafar mayiringizning hech qaysi qiymaydiganligingizni bilamiz. Jumladan sizlar emas, bizmi qiymaymiz. Chunki biz bularning o'g'inish ahvolini ko'rib turdik, ularning tirishchiligiga shohid bo'ldik. Balkim bularning qaysi biri hozir sahnamizdan vaqtliq ayrilib tursa va yoki shallanib qolsa, biz ko'z ish qilishimiz mumkin. Shunlashqa sizningki astoydil o'ylanib qaror chiqarishingizni tavsiya qilamiz. Siz ozroq o'ylanmoqchilik, biz 2 nafar mayirimizdan shu topdagi eng chin hissiyotiga o'rtoqlashib boqaylik. Agarda mush sahnadan ayrilib ketib qolsangiz yoki vaqtliq ayrilib tursangiz, ko'nglingiz yerim bo'ladi. Ben bugungi naqshni eng muvaffaqiyatli o'rinlaganimdan aytib, xo'sh, hamda ustozlar degandek avji tarafida sal yetersizliklar bo'ldi. Hech qisi yo'q. Men bugun bundan bu qaytib programmadan shalinib ketib qolsam, hargiz o'kinmayman. Men uchun bir xo'shallik. Yusufjon inim erishsimi men uchun baxt. Chunki men bu shu 4-chi bosqich aylanma musobaqasiga kelmayman deb o'ylamagan. Bu mening qalbim. Bugun shu programma shalinib ketsam, mening o'kinishim yo'q. Yana davomli Abdulla ustoz va boshqa 4 yetakchi ustozlarimning buningdek sahna hayotda meni qo'llab-quvvatlab turishini umid qilaman. Hamda bir qerindishimizni, yana bir qerindishimiz yo'lni ko'kitib, tuz yo'lga chiqib, "Mening sening yo'ling, deb shu yo'l tuz mansang bo'ladi" deb yetakligan o'xshash, shu 5 yetakchi ustozlarimiz bizga shu yo'lni ko'kitib berdi. Qo'limizni yo'tlab shu yo'lni ko'kitib berdi. Hamda bu yo'lni davomlashtirishimiz o'zimizning tirishchanligiga bog'liq. Men kichigimda o'ylaydim, shu sanasi hozir cho'ng bir sahnalarni naqsh etib olsam, o'zimni baxtli his qiladim. Orzuyim cho'ng orzuyim degandim, shu orzuyimga yetdim. Bo'lsa bundan davomli shu 5 ustozlarim bilan davomli hamkorlashishni umid qilaman. Bo'lsa shu ustozlarimning menga bundan keyin sahna hayotimda yaqindan qo'llab, quvvatlab, yordamda bo'lib turishini chin qalbimdan umid qilaman. Qani, Yusufjon. Siz o'zingizni shu maydongacha yetib kelalayman deb o'ylaganmi? Rostga qilsam, men o'ylab boqmagan. Men o'qish bitgani 5 yil bo'ldi. 5 yil men shunday bir sahnani kutib o'tqili 5 yil bo'ldi. Bu sahna men uchun eng katta sahna deb qarayman. Shuning uchun men shalinib ketib qolsam, elimo 4-chi qatim 4-chi bosqichda musobaqa 4 qatim chiqib oldik televizorga. Bak, samimiy hissiyot bo'ldi. Haqiqiy eng chin hissiyot. Shundoq. 4 qatimda ozunmagan natijalar ko'rildi. Menda zo'r ilgirlash bo'ldi deb o'ylayman o'zimcha. Bak, to'g'ri aytdingiz Yusufjon. Mush sahnadagi
Her birimiz bu sahnada özümüzni julalandira olganligimizdan intayin iftixorlanamiz, faxrlanamiz. Shunning o'zi bizga nisbatan nihoyat yaxshi bir g'alaba. Shunday bir sog'lom psixikaga ega bo'lganligingizdan intayin xursand bo'ldik. Bo'ldi, unda bo'lsa Abdulla Abdurim apandim. Sizning amdidagi so'zingiz bizni intayin jiddiylashtirilishi, hattoki bizning ba'zi ko'rmanlarimizni azoblab qo'yishi mumkin. Lekin buni anglamay amal yo'q. Qani, sizning eng oxirgi tanlashingiz qanday bo'ldi ekan? Bu hakikaten bir qiyin ish. Bu naqshni baya ablat degandek biz yashab bakmagan yoshliklarniki yurak so'zi. Tirkash apandining yozgan teksti. Chunki Tirkash apandi bu yoshni yashagan. Shuning uchun o'zining o'sha hissiyotini 50 yoshliqlarningki umumiy hissiyotini o'zining qalbidagi so'zlar bilan tizib chiqqan. Shuning uchun bu naqshni Asqar degan bir inimizga, Asqar muhtaramda hozir ijodiy faoliyatga kirishga yoshlarimiz birisi. Gerçi o 50 yoshni yashab bo'lgan bo'lsa-mu, shu Tirkash apandininki hayot musobaqasida olgan ta'siratini o'shunda umumlashtirib, butun 50 yoshliqlarningki yurak so'zini yozib chiqqan o'sha tekstiga asosan men o'zimning talablarimni qo'ydim. Men o'tirliqda 40 yoshdan oshgandan keyin yoshlarning va 50 yoshliqlarning mushu o'rtasida turib bu naqshni aytib chiqish istigida unga talab qo'ygan, yaxshi yozdi, tirishdi. Haqiqatan chiqinlarga nisbatan biroz qiyin keladi. Chunki ömürni yaşamay turib, yaşamagan ömür to'g'risida bir gap qilish haqiqatan qiyin. Bu noktada sizlar chiqtirishdilar inilerim. Bugun lekin ishlarning birini qoldirib qo'yib turishga to'g'ri keldi. Bu Bayan Ne'mat inim, Yusufcha inim degandek hargiz qatqalish emas. Bizning davomli eslikliga yo'llarimizda yana nurg'un. Albatta shunday bo'ldi. 4-aylanma musobaqaga qatnashish fursatiga ega bo'lgan o'quvchilarimiz bu yo'lni bildi, qayoqqa menishni bildi degan gap. Bizning o'ylaydiganimiz ko'proq. Yana oldimizda bir necha bosqichli imtihon bor. Boshqa ustozlarning o'quvchilari bag'ansir ozdayotdi, ham sarxillashyotdi. Boshqa ustozlarning oldiga elib bormoqchi o'quvchilar bilan bizning o'quvchilarimiz eng oxirida hal qilish musobaqasiga tushdi. Bu talablarningki qattiqligini o'quvchilarimizdan o'qitishlarga chayamiz bilamiz. Shunga bugun keyingi navbatlik imtihonga Abdullah sahnasida davomli biz bilan birga bormoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi keyingi navbatlik imtihonga Abdullah sahnasida davomli biz bilan birga bormoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi Yusufjon. Hozir hissiyotimiz yurak so'zlaringizni Alloh baxayr. Ben hozir nihoyat xushal. Ben bundan keyin davomli tirishman, ben qo'yayotmayman. Bundan keyin san'at sohasida, bo'lib sohasida texmi zo'r utuqlar bilan tirishman va ustozimning umidini yarda qo'ymayman. Oxirida shu Abdulla Abdurim ustozimga chin qalbimdan oliy rahmatimni aytaman. Rahmat Ehmat, xudo xohlasa xo'shal kayfiyatda ustozlar bilan Tamam bulan yurt xeyirdaşlarga Yipekli Sadası programısidagi barliq xizmat xodimlaridan salomlar bo'lsin. Pishqan ilm birdomlariga to'yingan hayot fallisidagi hayot xulosalari bayon qilingan 50 yashim temisidagi bu naqsha bizga hayot haqida ta'sirotlarni ato qildi. Muborak bo'lsin Yusufjon. Keyingi bosqichlarga texnik yaxshi tayyorliklarni qiling. Sizmi tirishing Ne'mat Abduqodir. San'at hayotingiz texmi dog'dan bo'lg'ay. Çin Nuri Biyopen Teknikisi Sultan Zavut işlengen güzellik minin Çin güzel birim buyumları mahirlarga omad tilanadi.
ekran oldidagi aziz ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabinlar, shu topda diqqatinglarni bo'layotgani Abdullah sahnasidagi imtihon. Programmamiz bilan har minut, har daqiqa ko'zingizni chaqintadigan, turmushingizni texnik go'zal tusga ega qiladigan Corolla avtomobili alohida hamkorlashgan. Hozir diqqatinglarni bo'layotgani Abdullah sahnasi. Ikinci basqıçlık qadam qo'ydik. Bu jarayonda o'zimning erishganlari ham esga olarim. Erishganim haqiqatan eng yaxshi bir ustozga erishdim. 4-aylanma musobaqaga qatnashib intayin xush bo'ldim. Undan boshqa yana yurtdoshlarim, do'st birodarlarimningki yaxshi bo'lgan bahosiga erishdim. Biz shu Yipak yo'li sadasi programmasi orqali bizga o'xshash yosh chiqayotgan, yo'lda yetilayotgan bixlarni, mayslarni texnik qo'llab-quvvatlashni qilaman. Mening o'yinchilarimning musobaqaga olgan ko'z qarashi intayin yaxshi bo'lib, o'yinchilar meni intayin yaxshi qo'llab berdi. Men mush munosabat bilan oilaliklarga rahmatimni aytaman. Mana shu topda biz 4-bosqich musobaqaga tayyorlanib ham sahnaga chiqmoqchimiz. Shu ustozimiz bergan narsani ham o'zimizga ega bo'lgan havolasida nodir bir asarni qilib Naq maydondagi tomoshabin do'stlar va televizor ekrani oldidagi ko'rmanlar, navbatda bizning bu sahnamizda o'zaro raqobatlashadigan mahillarimiz bo'lsa, Shirali G'ani bilan Abdusami Erkin. Gözüm yolunda kaldı sen güzel gelmeyi. Ya haber vermeyi. Aklı hiyalım aldın hiç yaram vermeyi. Seni görmesem bulmaz, sögü güllerim solmaz. Üstümden gelişken verdim keşmeyi. Gülüm yüzlerin görmeyi, hiç aram bulmaz yanımda. Yer geri var bu candan keşmeyi. Güzelim mıncı nazlanma, aydınıp kili doğdun ya. Kılımem seni hem sevda, suyup kanı sen sezmeyi. Güzelim mıncı nazlanma, aydınıp kili doğdun ya. Kılına seni hem sevda, suyup kanı sen sezmeyi. Gül yüzün görmeyi, gözüm yolunda kaldı sen güzel gelmeyi. Ya haber vermeyi, aklı hiyalim aldın hiç aram vermeyi. Seni görmesem bulmaz, çünkü güllerim solmaz. Kütümen kilişkenler dedim geçmeyi. Gülüm yüzlerin görmeyi, hiç aram bulmaz canan gayet yeni var mı candan geçmeyi. Güzelim munçin azlanma, ayrılıp kili doğdun ya. Kılına seni hem sevda, suyup kalsan sazmayı. Güzelim munçin azlanma, ayrılıp kili doğdun ya. Kılına seni hem sevda, suyup kalsan sazmayı. Güzelim muçin azlanma, ayrılıp kili doğdur ya. Kılına seni hem sevda, suyup kalsan sezmeyi. Güzelim muçin azlanma, ayrılıp kili doğdur ya. Kılına seni hem sevda, suyup kalsan sezmeyi. Güzelim muçin azlanma, ayrılıp kili doğdur ya. Kılına seni hem sevda, suyup kalsan
Buldu. Undaq bolsa naq maydondagi mahoratinglar qandaq bo'lganda zodi kim azroq yerlardan ketkizib qo'ydimi? Yoki ishkilinglar haqiqatan hammasiga yarg'idek o'rinli oldinglarmi? Biz ustozlarning tavsiyalarini anglab boqaylik. Mahmud Sulaymon efendim. Mening tavsiyalarim Sherali. Nurisa xonim. Abdusami inimiz to'g'rilab o'zingizni his qilgan bo'lishingiz mumkin. Siz onam chiroyli namliq naqshi bilan siz elning qalbini o'rin ap bo'ldingiz ukam. Rahmat. Buras. Endi hozirgi shu musobaqaga imtihon musobaqasiga kelsak, inim sizga bu naqsha sal eg'ir kelib qoldi. O'zingizni jiqtirishibsiz, lekin o'zgartirgan yerlarni jiq o'zgartiribsiz. Lekin endi quloq bo'lgandan keyin Shirali man naqshida sizni 2-3 qitim urvatdi. Rost gap. Shuning uchun mening tavsiyalarim Shirali. Nurisa Abbas xonim haqiqatan mana shu bugungi boks sahnasiga xos so'z iboralar bilan intayin yaxshi tavsiyalarni berdi. Bo'ldi, undaq bo'lsa Erkin Abdulla efendim, bugungi 2 nafar mahirimizning mahoratiga xos holda qanday tavsiyalarni qiladi ekan? Shiraliniki shu sahna obrazi, o'ziga bo'lgan ishonch ro'yi va shu naqshni o'rinlash jihatda Abdusamidin farqliq yaxshi bo'ldi. Shunga meniki tavsiyam Shirali. Abdulat Abdukim efendim. Shu bugungi shu naq maydondagi shu naqshi ahvolida ilm samimiy jiqtirishchanlik ko'rsatdi. Ammo Shiraliniki ifodasi biroz gavli ko'p qoldi. Abdulla akamning sahnasiga bundan keyingi raqobat bosqichlariga tavsiya qildim Shirali. Shirali Abdusami, biz hammamiz davrdoshlar, qurdoshlar. Mush programmamiz suratga ilinish jarayonida 1 yilga yaqin vaqt ichida biz hattoki yaqin al-og'inlar bo'lib qoldik. Men o'ttirdi turib shu topda har ishkilinglarning qo'lini ko'tarishni intayin orzu qilaman. Lekin bizning musobaqamizning qoidasi bor. Bugun faqat biringlarni yana davomli keyingi bosqichga qadam qo'ysizlar. Abdusami, agarda keyingi bosqichga qadam qo'yamay qolsangiz, qanday bo'lar? Avay ustozlar aytgandek, men Ipak yo'li sadasi programmasiga qatnashib, o'zimning orzusiga yetdim. Bu qatim tushib kelsam, ishqis yo'q. Chunki men bu sahnadan ayrilib qolsam-mu, tomoshabinlarimdan ayrilib qolmayman, ustozimdan ayrilib qolmayman. Qani, Shirali. Sami ishkimizning bu yerdagi eng chong vazifasi Abdulla ustozimiz topshirganga o'xshash, mushu naqshni eng go'zal, eng nodir keng xalqqa sunish. Mencha Sami ishkimizning vazifasi ado bo'ldi deb o'ylayman. Biz bugungi musobaqamizning boshlanishida do'stlarga aytib o'tgan. Bu musobaqamiz bizni intayin hayajonlantirdi, hatto jiddiylashtirdi. Manglaylarimizdan, alqonlarimizdan tarlar oqqizib o'tdi. Chunki bugun biz intayin yaxshi ko'radigan mahirlar o'zaro bayga yutishyotdi, raqobatga tushyotdi. Biz garchi bunday bo'lishini umid qilmasakmi, biroq bu musobaqaning qoidasi. Undaq bo'lsa, nimishqa bu ikkisini birlikda bayga hisob qo'ydingiz Abdulla efendim? Nimishqa bizni mushundoq jiddiylashtirsiz, mushundoq hayajonga solasiz? Mush to'g'risida ozroq bir so'zlab bersangiz. Her birisinin dal o'zi uchun alaylığı var. Her birisi bizga lazım. Her birisinin naqshisini anlig'imiz bor. Ulardan yaxshi natijalar chiqarganligiga ishonchimiz bor. Ammo bu bizni kashf qilgan butun dunyoda moda bo'layotgan bir programma. Albatta tarixi uzun, madaniyatga boy Uyg'ur xalqimi Ipak yo'li sadosiga o'xshash shunday programmani o'tkazish iqtidori bor va o'tkazish kerak. Şu programının talebi bo'yicha men bu ikki ilmni musobaqaga sarsaldim. Musobaqa emas, amaliyotda bu bir o'zining talantini namoyon qilish sahnasi. Mayli Sami bo'lsin, mayli Shirali bo'lsin, mayli ustozlarimizning qaysi o'quvchilari bo'lsin, bu musobaqa sahnasining asli xarakter, mohiyatini bilib bo'ldi. Biz sahnamiz orqali o'quvchilarimizning ovozini tovlasak, ularning talantini xalqimizga namoyon qilsak, yana bir tarafdan ata-bobolarimizdan bizga miros qolgan keng qo'saqlik, aqlchanlik, savrchanlik, ijtihod, jafo mushaqqatga izchillik, tirishchanlik bu narsalarni tashviq qilmoqchimiz. Va inlarimizga bilmagan shu nuqtalarni bildirmoqchimiz.
Bular kichik, har qancha bilim egallagan, nazariya bilgan bilan amaliyot ichida qatnashmagan bizdan kichik. Shu bizda amaliyotni bilmasligi mumkin. Shu bilganlarimizda davolliq. Biz endi bilgan narsani bular o'sha yoshda bildi. Bu bularning muvaffaqiyati deb o'ylayman. Shunga Qani, qo'ldiringlarni bassanglar. keyingi navbatlik aylanma musobaqa, ya'ni 5-navbatlik imtihonga Abdulla sahnasida biz bilan bilim olmoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi. Keyingi navbatlik aylanma musobaqa, ya'ni 5-navbatlik imtihonga Abdulla sahnasida biz bilan bilim olmoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi Shirali. Muborak bo'lsin, Shirali. Muborak bo'lsin. Qani. Rahmat Shirali. Keyingi bosqichga sizning yaxshi tayyorlik bilan omadlar yor bo'lsin. Abdusami. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Alaqo. Bo'ldi. Ortga ketmang, kerak yo'q. Biz yuqorida o'zimizning minnatdorlik hissiyotimizni biz xalqimizdan, bizning ong'uvchilarimiz bilan ayrilib qolmaydiganligimizni aytdik. Xo'shal kayfiyatda ustozlarga qo'shish bo'ladimi? Programmamizdan baş rejissori Hacı Muxtar Buğrapan'ın o'sha hissiyotini olib boqaylik. Assalomu alaykum. Men mushuning bilan 3-qatim bitta yo'qla sahnaga chiqib qoldim. İpek Ulu Sadas programması hakikaten şu Abdüsemi'ye o'xshash yoshlarning sahnasi. Mahiyatidir bet qabaqda. Men İpek Ulu Sadas programmasıga bakarken şu Abdüsemi de kurdaşlarını kısıtını tutlayman. Men oldingi bosqichlik programmada shunda tuyuqsiz chiqib, Karatjon bilan yoshlardan iborat ikki naqshchi Mahirni rag'batlantirgan. Bugunmi mushu İpek Ulu Sadas programmasidagi xodimlar bilan maslahatlanish orqali Abdusamiga mush programmaning munavvar naqshchiligi mukofotini berishni loyiq topdik. Rahmat. Rahmat. Qani, yana qizg'in olqishlarimiz bilan Abdusami'ni ustib qo'yaylik. Abdusami. Omadlar yor bo'lsin, omon bo'ling. Xalqning pinhonlariga yıldız tortgan, o'rlar sha'niga bag'ishlangan go'zalim temsilki bu naqshini o'zgacha ustab o'rlab, hammalarni suyundirdi. Muborak bo'lsin Shirali. Keyingi bosqichlarda hikmat tirishing. Sizni tirishing Abdusami, mo'ngluq yirik yildiringizni sevginimiz. Bu bosqichga kelmada o'yinmagan tirish orqali ustozimning astoydil o'gish orqali mana hozir shu bosqichga yetib keldim. Men İpek Ulu Sadas programmasiga qatnashib, Abdulla Sansiga qolgandan keyin meniki yo'qitib qo'yganlarimdan erishganlarim ko'p bo'ldi. Masalan, men eng yaxshi bir sahnaga erishdim, yaxshi ustozga erishdim. Meni qo'llab qo'yadigan ustozimga, oilamdagilar ko'p rahmatimni bildiraman. Men shallanib ketay yo tanlanay, tanlansam shunday bargizmi oson quchib ketmayman, yana men o'zim shu shallanib ketsam bargiz mayuslab bu yo'l to'xtab qolmayman. Cho'qim yana tirishib ilgirlab zo'r kuchim bilan yana shu san'at yo'limda davom. Ro'y kayfiyatimiz shunday yaxshi hozir sahnaga ishimizdan. Ham sahnaga chiqib Abdulla Abdurim ustozimiz kutgandek yetishib tirishimiz ham ishonchimiz bor. Bugungi eng jo'raliq sahna Abdulla sahnasi. Qadrli ko'rgan do'stlarimiz, hayajon silayotgan mana shu minutlarda yana davomli kimlar o'zaro raqobatlashadigandir? Ular bo'lsin Mardon Oblikin bilan Xolmurod raqib.
Tuncu karda pişirattım seni Abbaq çimen üstüde tamam Tuncu karda pişirattım seni Abbaq çimen üstüde tamam Yüreklerim soğuktu sen üşün Velikin pervasız sen aman Yüreklerim soğuktu sen üçün Velikin pervasız sen aman Hemrah kılıp gözlerimge yar Harap kaldım keynimden uzak Hemrah kılıp gözlerimge yar Harap kaldım keynimden uzak Suyup seni görüp bakmadım Yüreğim şadlıktın becra Seni gülüp bakmadım Yüreğim şadlıktın becra Yaxşı görüş günahmı senin Rassızın kınakını Yaxşı görüş günahmı senin Rassızın kınakını İcranında bergin kaltıma Misalında yetküz gün sen beni İcranında bergin kaltıma Misalında yetküz gün sen beni İcranında bergin kaltıma Vısalında yetküz gün sen beni İcranında bergin kaldıma Vısalında yetküz gün sen beni Assalamu alaikum Merdan. Assalamu alaikum Xalmurat. Sizlarni qarshi olamiz. Merdan bilan Xalmuratning İpek Yılı Sadası programımızdan 4. basqıç, yani imtihan basqıçı üçün qilgan ijdoatiga rahmatimizni bildiramiz. Naqshanlar bizni intayin hayajonga soldi. Bu naqshini shaxsan men dematlik yoshlar balkim bola vaqtlarida anglagan bo'lishi mumkin. Intayin yaqinliq muhabbat naqsi. Undaqda oldi bilan o'zinglar bir deb baqsanglar, bugungi hamkorliklar qandaqroq bo'lgandi? Rozimi? Menimcha yaxshi bo'ldi. Biz sening chiqishdan burunlam hargizmi bir musobaqa emas, bir kechilikda billa daqamda turib bir seni naqsh etayotgan holatni Allah burun seni aslında biz o'zimizga nishon qilib qo'ygan. Yaxshi. Xalmurat. Menimcha bugungi hamkorligimiz pechat isi bo'ldi. Pechat bo'ldi.
Bizga kerakli mana shu xil pechatlik, isillik. Ustozlarimizga yarg'an bo'lishi mumkin, ham shunday o'ylaymiz. Buldu naqos biz yana ustozlarning tavsiyasini olib boqaylik. Rahmat Sulayman efendim. Ovozdinki muqim to'g'ri bo'lish jihatda Xalmuratniki yaxshi bo'ldi. Furoq jihatda Mardan Ablekin yaxshi bo'ldi. Ravonlik jihatni ko'zi tutib Xalmuratni tavsiya. Nurnisa Abbas xanım. Merdan Ablekim bu naqşıqcıq əcir sındırıbdı. Fıraqlarını, elişləri meni bək ayacanğı saldı. Bu inimə mən hayran qalıvadım. Bunçilik tərəqqi kitə deb oylamapdı ki, həqiqətən bək tərəqqi qıpdı. Xalmuratın muqimliq xeyli toşaq hesab bəndi. Nimişqa degan çağda bu təcrübəlik naqşıçı Xalmurat. Şuna bu cəhətdən özünə aid işənci bolğan asasdan aid yaxşı boldu. Əmdi mening Abdulla akımızğa tavsiya qıladığım Merdan. Nurnisa Abbas xanım Merdan Ablikimning odatdagi ahvoli, ya'ni ko'p qatam uchrashish jarayonidagi naqshlarni anglash ahvoliga asosan o'zining tavsiyasini aytib o'tdi. Bo'ldi naqosa Erkin Abdulla efendim. Har bir insondagi estetik zavqqa o'xshamaydi ekan. Masalan, naqshga bo'lgan naqshimizga bo'lgan tonishi har jihatdan o'xshamas bo'ldi ekan. Programning qoidasi bo'yicha cho'qim birsini tavsiya qilishimiz kerak ekan. Maqsad bir tushunish beritay. Lekin bir singlarni tavsiya qilgan emas, bu hargizmi yana bir singlarni yaxshi aytamli deganni bildirmaydi. Ikkilinglar mening ko'nglimdagi tavsiyasi ikkilinglar. Shunda mukammal aytib beringlar. Lekin programning qoidasi bo'yicha cho'qim birini tavsiya qilish to'g'ri kelsa, mening tavsiyam Xalmurat. Abdullah Abdurim efendimden bugün kamera etisi Abdullah Abdikim efendimden qandaq dana məsləhətləri var kim? Kimni tavsiyə qıldı kim? Mahmud Sulayman efendim degandek, hakikaten bugünkü muş Nahmeydan imtihan ahvalida ilimiz Xalmuratniki ovozniki kuch, yorug'liq jihatdan, muqimliq jihatdan afzallikni yaxshi joriy qildi. Endi Merdan Ablekim bo'lsa, hakikaten purat va ichki hissiyat jihatda Xalmuratdan ustun turdi deb o'ylayman. Men bu ikkisining naqsini tunugin o'lish kunida mashinada ketib o'tib aytqizgan vaqtimda men shunchalik ikkisi aytib bo'ldi, bak rozi bo'ldim. Bu ikkovini ayirish bak qiyin bo'lyapti. Hozir o'zirlar degan bir gapni qilgan bu ikkalanga. Shundoq yaxshi bo'lgan. Bu 2 kunni oldidagi ish. Anadekin Nurnisa o'tirib qo'yganidek Xalmurat bir qadar Merdan qaraganda pishqan tajribalik asal bosgan qadami uzun. Pishqaroq naqshchi. Endi Merdan Ablekim bo'lsa, mushu Yipak Yo'li sadasi qatnashgandan beri Nurnisa bek yaxshi bir nuqtani o'tirib söylep chiqdi. Haqiqatan har bir bosqichda ko'rinarlik darajada mushunday zo'r tiz qadam bilan ilgarilayotgan bir holatni his qildi. Shaxsan endi Merdanniki bugungacha har bir bosqichdan bir bosqich ko'tarilayotgan shu taraqqiyot ahvolidan men nihoyat rozi. Bugungi naq maydon imtihon ahvolidan nazarda tutib turib men Abdulla akamning guruhiga Xalmuratimizni tavsiya qildim. Rahmat. Mayli Emre yetekçi olsun veya ki Abdullah Abdurim efendim özü olsun. Bayırlar için hakikaten Kudüs'le anlığında köp ecirlerini kıldı. Günlük faaliyette olsun, hizmette olsun ola bilen ayrılmay olanı terbiyeleşine boşaştırıp koymadı. Bırak hem de bugünkü bizden asiyentlerimiz sınıf mesulunla boğan Abdullah Abdurim efendimge mayli kimle tavsiye kılgan buluşan qat'i nazar körmen dostlarımız içinde karşı fikirde boğucularımı çıkışı mümkün. Biz bunun da müstesna bulanmayız. Şunun o'xshash bugun agarda sizlar bir sanlar bu sahnadan ayrilib qolsanglar, sizlar ko'rmanlaringlardan ayrilib qolmaysizlar. Shunaqmi? Xo'sh, shunday bo'lsa, eng oxirgi tanlash va challash natijasi e'lon qilishdan ilgari sizlarning shu topdagi eng chin hissiyotlarini anglab baqsaq. Shunda rozi ish qilib ustozimdan bergan bilimlardan yo. Amaliyotda men rost o'zim bu bosqichga kela olmayman deb o'ylamagan. Ustozimning samimiy astoydil yetaklashida hozir bu bosqichga kelibmiz. Endi her xil ehtimollikqa to'liq tayyorligim bor. Ishqisi yo'q. Rahmat. Mening shu Xalmurat do'stim degandek, tanlansam shing'iyib ketmayman, shallanib ketib qolsam, hargiz mayuslanib ketib, bu san'at hayotimda yonmayman. Men yana davomli mush yo'lda turishib, shu kuchimni
bir xalq olam uchun bir xizmat qilishga yani davomliq shalinib ketay yana davomliq izchillashtirib boraman. Rahmat. Ipak Yo'li Sadasi programmasidagi har bir mayirimizni biz ko'rmalarimiz intayin yaxshi ko'ramiz. Haqavurlik kibr bizdan jiroq bo'lsin. Minnatdor yurak bizga har vaqt hamroh bo'lsin. Mayli qandoqli bo'lishidan qat'iy nazar sizlarning to'g'ri pozitsiyada bo'la oladiganligiga ishonamiz. Abdulla Abdurim afandim, sizningki qaror chiqarishingizga taqozomiz. Bugungi musobaqa haqiqatan kaskin, ustozlarga berayotgan besimi intayin kuchli bir musobaqa. Her bir cüp o'quvchimizni ayırışta hakikaten bizde çok kiyinçilik var. Kiyinçenmeyimiz. Abaya ustazlarımız intayin samimi jürkeden bizde o'quvchilarimizni bağlar çıktı. Alhamdulillah ustazlarga rahmet. Merdan üzemden yenisi hem de rast gelemci mi? Bilmeydiğanlar bilip kalanlar bu. Biz tutkan bir kanda yıkıvatkan, tomurumuzda yıkıvatkan kan bir çıkanlar ahvalı da hakikaten ablar ikimiz degende o'xshamaydigan alayliklar bor. Bu bana nispeten en qiyin. İşkanalda tan asaq bo'ldi. Biroq bu musobaqa xarakteri bor. Programma o'g'ashda bir onlarni yapamiz. Qani, qaerlashlar. Abdullah Said istab sizlar bilib bo'lmoqchi o'quvchimizning ismi Birinchi darajalik mukofotimiz G'ulji Paxtil Musulmon yemeklik ishlab chiqarish shirkati ta'minlagan 200 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil. Niyatda ichindagi samimiy askar. Programmamiz hozirda boshlanadi. Abdullah Said istab sizlar bilib bo'lmoqchi o'quvchimizning ismi Xalmurat. Xalmurat, muborak bo'lsin. Xalmuratning keyingi bosqichda texnik yaxshi tayyorlik qilishini umid qilamiz. Shunaqla Merdang'ımı yaxshi omadlarni tilaymiz. Merdang. Bir yig'iz minnatdorlik so'zi bilan xo'shlash qolay. Ustozlarningki ma'sum degan ajriga rahmat. Ipak Yo'li Sadasi programmasiga rahmat. Men davomli turishman. Hozir ustoz akallarim 3 bo'lgan bo'lsa, mana o'tiribdi yana sirgani 3 ustozga erishdim. 7-8 ustozim bor. Birinchi darajalik mukofotimiz G'ulji Paxtil Musulmon yemeklik ishlab chiqarish shirkati ta'minlagan 200 ming yuan qiymatidagi Toyota markali avtomobil. Ekran oldidagi aziz ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabinlar, diqqatingizda bo'layotgan Shinjang televiziya stansiyasi bilan Shinjang Quyi madaniyat taqdis cheklash shirkati, Shinjang Bug'ra madaniyat taqdis cheklash shirkati birlikda uyushtirgan cho'ng tipdagi televiziya san'at programmasi Chin Güzel Ipak Yo'li Sadasi. Chinori biotexnikasida Sultan zavodida ishlangan go'zallik bilan Chin Güzel kirim buyumlari mayirlarga omad tilaydi. Ipak Yo'li Sadasi programmamiz bilan yana har minut har daqiqa ko'zingizni qamashtiradigan, turmushingizni texnik go'zal qiladigan Corolla avtomobili alohida hamkorlashgan. Sizga Turab ahanglar qanday bo'ldi, yurish turish qanday bo'ldi, naqsh etganda hissiyat bilan aytish to'g'risida bizga ta'lim bergan va Abdulla ustozniki o'rgatgan nurg'unlagan bilimlar orqali müsaitlik chiqib, hozirda shu 4-bosqichga qarab oldim. Bugun Jibek yo'li sadasi programmasining 4-bosqichi boshlanish ustida. Shundaqla o'zimni bo'lgan arzularımni joriy qildirib, davomli shu meni yaxshi ko'rayotgan ko'rurmanlarniki diga yerdan chiqish qilishini. O'z programmaga qatnashgandan beri ota-onam, jami do'stlarim, barliq do'stlarimning qo'lida o'zi bir yaxshi natijaga ega bo'lib kelajakdim deb o'ylayman. Sakina Ibrohim bilan bo'lgan tayyorliklarimiz nihoyat kuchli bo'ldi. Yana hozir jushqun kayfiyatda sahnaga chiqmoqchi. Naq maydondagi aziz tomoshabin do'stlar va televizor ekrani oldidagi qadrli ko'rmanlar, navbatda bizning imtihon bosqichimizda o'zaro raqobatlashadigan mahirlarimiz bo'lsa, Elzod Muhammad bilan Janor Tursun. Yürek durdu.
Biz mana shuningdek inoqlik, ittifoqlik, hamkorlikni, do'stlikni og'zimizda faqat quruq shuar emas, balki o'zimizning amaliyatimizda ifodalay oladigan jangovar yoshlar. Sizlarni qizg'in qarshi olamiz, rahmat sizlarga. Rahmat. Chunki mana shu naqshalarning o'zini hamkorlik, ittifoqlik, inoqlik desak bo'lamdi. Bo'ladi. Shunaqmi? Nimishqa degan chaqda qozoq tilida o'rlangan, shunaqmi? Qozoqchada o'rlangan hindistoncha ohangga yaqin keladigan bu jushqin naqshidan biz ko'rmalar intayin hozirlandik, balki intayin suyungan bo'lishi mumkin bizning xosman ko'rmalarimiz. Endi sahnada yuqorisida mahoratinglarni namoyon qilib bo'ldinglar. Gap endi ustozlarning bugungi sizlarning bergan imtihonlar qo'ydigan numurda qoldi. Sada assistentlarimiz sinf asoliga kimni tavsiya qildi? Qani, oldi bilan biz yetakchi ustozlarimizning tavsiyalarini anglab boqaylik. Chiqinglar aytgan bu naqshida bir Hindistonga yurib kelgandek his qildim. Shundoq. Lekin shundoq bir ohangni anglab baqsam, Hindiston bo'lgani bilan teksti qozoqcha, qozoq millatining teksti bu bek yaxshi ijro qilindi. Endi Ilzatga rasgatni etsam, men shundoq hayron qoldim bu qozoqcha naqshini aytish bu Ilzatga nisbatan bir o'ziga jang e'lon qilishda haqiqatan yaxshi tekstlarni yaxshi egallabdi. Canar qiz o'zining tilidagi naqsha buni albatta yaxshi aytish kerak ham shart. Ishqinglar bu naqshni tanlab nayt, yaxshi xushlar xo'sh bo'ldik, bizga bir xushallik ato qildinglar. Endi men Abdulla akamiz baribir o'zi tanlaydi. Lekin shunday bo'lsa-mu, o'ziga jang e'lon qila olgan shu inim Ilzatga Ilzatni tavsiya qilaman. Bo'ldi, unda bo'lsa Erkin Abdulla efendim, endi sizning tavsiyangizni anglab boqaylik. Mening tavsiyam Ilzat. Intayin keskin chiqarilgan tavsiya bo'ldi. Mahmud Sulaymon efendim. O'ng tarafga qarasam, at chaptirib, qamchi dindirni. Yaylovda joylarda ketib qolgandek his qildim. Sol tarafga qarasam, tas qoldim Shahrukxondek chiqib o'ynab ketdi. Bir filmning ustiga minib olgandek. Adaylik barmi. Ammo Canarim o'ta tirishibdi. O'zining tilida o'qigan bilan, ammo ma'no farqi hindischa. Hindistondan farq shunday Ilzatma Hindistandan nashrlarini o'qib baqqan bilan balki o'qib baqqandim o'sha vazir. Lekin qozoqcha tilda o'qib baqqmagan. Ishqilarim bu alaylik. Tutlayman. Bo'lsin. Rahmat. Endi tavsiyangiz? Mening tavsiyalarim janob. Rahmat. Ablat Abdikim efendim, sizning qanday tavsiyangiz bor ekan? Hamma ustozlar o'ziga tushliq, o'zi bayqagan bir yana bir bayqash nuqtalarini shunday yaxshi o'tirib qo'yib o'tdi. Bu janarning shu tunji navbatda shu o'rindiq aylantirish shu aylanmasidagi shu Yevropa uslubida aytgan naqs orqali men Abdulla akamning gruppasidagi hali kuchli bir mayirlar qatoridan izchil shunday bir o'rin berib sanab kelayotgan, o'ziga bu to'g'riliq gap qilgan men. Agar eng oxirgi shu Abdulla akamning gruppasining eng oxirgi birinchilik chiqarib qolsangiz, men maxsus sizning shu ovoz har xil uslubda naqshlarni o'ziga tushliq ijro qiladigan qobiliyatingizga yarasha keltirib turib bir sizga bir naqsh qilib, biz oxirgi bir nuqtaga bilmaganmiz degan shunaqa gapni qilishgan. Degandek, mush bosqichgacha eng o'zgacha bir har xil uslubda naqshlar tanlab berilyotdi. Hammasini asos jihatdan o'zimiz masligimiz kerak, mushlar seviye bilan o'rinda bizni rozi qilib mush bosqichgacha qadam besib keldi. Oson emas, kasbiy naqshchi emas o'zi. Ama bugünkü muşu Nahmedan imtihan avvalida baya muşu mikrofon sınaşmış musabık resmin başlanışını aldı da şundak kızgın şundak yaxşı etti. Ama hazır muş Nahmedan'ın ki özü ahvalida canlar bir emas bir netçi noktada avazda biraz mukumsuzluk bu kaldı. Özünün keyfiyatı yani şundak yaxşı. Bu tarafı şundak yani izçilleştirişlik bir karakter atıkçılık bir yer ketip kadılık kesek olmaydı. Keyfiyat başına ağırışında yaxşı yukarı kızgın noktada oldu ama bir neçe noktada avazı ketiş oldu. İlzat izçil asasen mukum bir pişkan yakınlık bir avazla idrak etken. Şuna bundan keyinki gruppaga Nahmedan ahvaldan tavsiyelerim İlzat olsun. Rahmat. Biroq bizning yetakchi ustozlarimiz, hurmatlik san'atkorlarimiz naqlashtirdi. Haqiqatan sizlar buning uchun ko'p ijtihod qilsizlar. Bizning ko'rmanlarimiz Ilzatni intayin seg'ingan janarning yiqimliq naqshini anglashqimi nihoyatda taqozo bo'lgan. Balkim bu naqshni yolg'iz bir odam o'rlagan bo'lsa, bunchalik yiqishliq ta'sir bermas bo'lg'aydi. Demak, buningdan biz bu hamkorlikning naqadar muhim ekanligini, ittifoqlikninki do'stlikning naqadar muhim ekanligini ko'rib olamiz. Abim sizning deb o'tdi janar, haqiqatan jiddiylashgan bo'lishingiz mumkin. Rost shunday bo'ldimi? Biroz Biroz jiddiylashdingizmi?
to'g'ri tushunishga bo'ldi. Chunki bu imtihon emasmi? Napoleonni bu nimadan an qo'rqsan deb so'rasa, imtihondan an qo'rqaman deb javob berdi ekan. Imtihon degani mushunaq so'ri bo'ldi ekan, atsiyata oldimizda o'ltirdi. Endi hozir siz nimani o'ylayotgansiz, Janar? Ana paqim kelyotdi. Men uchun jеңіс bәрібір. Өйткені өмірде жеңіс пен жеңіс егіз. Жаман мен жақсы деген сияқты. Оны дұрыс қабылдай аламын. Nurnisa Abbas xanım şu Uyghur tilida bir cho'qim tarjima qilib bersiz. Haqiqatan ta'sirli gap qildi. Yengilish men uchun baribir, lekin rost hayotimizda, mushu musofimizda yengilib o'tadigan bo'lsa, biz shuning uchun oldimizga qarab kurash qilaylik degan gapni qildi. Janob qiz, siz har qatim men shunday diqqat qilishimcha siz egiz boshliq kiymaysiz. Bugün ovozingizni qiyish xilalam og'ir his qildingizmi? Chunki sizni bu egiz boshliq emas, so'raganimcha so'rab, nima uchun egiz boshliq kiymaysiz o'zingiz desam, men ovozimda jiddiylik kutar ekanman degan. Bugun egiz boshliq kiyibsiz. Shunga azroq farq bo'lib qoldimi? Endi ovoz bilan tapanning faqat munosabati yo'q, lekin tapa o'zimizning bo'lgandan keyin sal chataq chiqdi. Ablat ablikim degandek, shundaqmi? Shu topda mening yonimda turgan mana shu g'unchibo'y qizniki jasarati, g'ayrati bizni intayin ta'sirlantirdi. Mening oyog'im oldingi жылы сынған. Сол үшін kiyim masalasi. Janarga bir olqisha. Nima deyman? Nima desam degina. Aytmagan yapon chiqib qolishaydi meni. Lekin chiqdi. Rahmat chiqib ko'nglimdagidek ayta oldim deb o'ylayman. Sal tas keldim qozoq tilini o'rganib, uni yodlab, ahon puraqda masala yo'q, shu tekstni chataq qilib qo'yib, ilgari aytib qo'yganmi? Ilgari aytib qo'ymagan. Shu abayni yaqin chiqdim unutib qolib, 2 soat oldu hamda til tekstni yodlab qo'ydi. Yaxshi lekin. Bo'ldi. Ko'pdan ko'p rahmat. Rahmat. Shu rahmatga minnatdorlik so'ziga barcha tashakkurimiz, rahmatimiz yig'ilgan Abdulla Abdurim efendi mundaqda eng oxirida sizningki qaroringiz shunaqla ishqiyiz so'zingizni olgan bo'lsak. Ustozlarning yaxshi bahosiga samimiy tavsiyasiga ko'p rahmat. Bugungi bosqichga yetib kelish uchun bizning o'quvchilarimiz haqiqatan ko'p ajr qildi, jafo mushaqqat tortdi. Bu janarning juda Altaydan, Altay shahridan. Bu izzat garchi Urumchilik bo'lsa turayotgan joyi Kuchada. Kelib ketish, bu yerda o'zingizga mashq bilan birga turish, bizning o'quvchilarimizga biroz qiyin, chunki bular yosh. Oilada har birimizga o'xshashbek muqim bir sharoitda ilk bo'lib bo'lmagan yosh bolalar. Mana shu yalnız naqsh o'yishlar emas, naqshimizdan farqlashishlar emas. Jafo mushaqqatga chidash ruhini yetildirish bir jarayoni bu keldi desakmi, bu yig'ib ketmaydi. Har bir o'quvchimizning yalnız kasbiy jihatdan emas, har bir jihatdan shaylarga o'zining bahosi, kishilik munosabat jihatda, chidam g'ayrat jihatda, har qaysi jihatda ancha-muncha bir narsalar bilgan. Shuningdek, Janar qizimiz 4-nji aylanma musobaqaga qatnashmoqda bugun bizga qozoq qizlarining chidam g'ayratini, jafoga chidash ro'yini, qozoq qizlarining ichki tashqi go'zalliklarini hozirgacha bizning Ipak yo'li sahnasida bizga namoyon qilayotgan bag'rimiz qarindishimiz 4-nji aylanma musobaqadagi mushu naqshlar bilan sizni tabriklaymiz. Muborak bo'lsin sizni. Rahmat. Janarga haqiqatan qiyin keldi, chunki u Hindisga naqsha etmoqdan qiz emas. Bu qozoqcha naqsha, Qozog'istonda moda bo'lgan naqsha, yoshlarning naqshasi. Qozog'istondagi qozoq bolalar o'z ishlab, Hindis tuproqda ularda shunday bir havaslar bo'lishi mumkin. Biz ham bu yerda yashamaganligini bilmaymiz, biroq Qozog'istonda bu naqshning moda ekanligini yoshlar orasida bilamiz. Shuning bilan bu qatorda imtihon bosqichi bo'lishqa har bir o'quvchimizga o'ylanmagan savollar chiqadi. Janarga bunun burun musobaqalarni degaman.
keyin balkim siz o'ylamagan bir ishlar bo'lib qolishi mumkin. Shuning ideyada tayyorlik bo'lish kerak. Dal bugun Canar bu naqshini o'zining ijtihodi bilan yaxshi o'rinlab chiqdi. Chatoq yo'q. Balkim bu Sulu kızımız ilgisi başında ayak kiyip könmeyenlikten bugün sahnede biraz davalmış, bunun üstüne ayağını sungan dedi. Bu tasir kılıdır. Belki tasir kılmış mümkün. Gap bir yerde emez. Lekin ben intayın razı. Ben rıza. Bu şu kızımız azıcık gelgince hiç kanda ilgisi pes yok. Hakikat bilginiş bilenler. Hakikat ictihat bilen. Kazak kişilerinin ki ruhini bizge aks ettirdi. Rahmet. Endi İzzat inimi kelsa bu yaxshi naqshimiz. Biroq bu da qozoq tilidagi naqshini, qozoqcha naqshini bermaydigandan keyin balki ichida o'ylagan bo'lishi mumkin. Burun o'zbek naqshlarini aytgan, boshqa naqshlarni aytgan, men shuni bilan sen o'zbek tilidagi naqshlarni yaxshi ayta olaysan. Shuning uchun bu jihatda sen egizpas gap qilmaylar, janobi moslash. Dedi bu boshqa gap qilmadi. Bana ishonch tuyg'usi berdi. Rahmat. Caner ko'p yordam qildi til jihatda. Bu rahmatlarni yoldaşlar o'zlari ish bermoqda. Bo'ldi. Xudo xohlasa Abdulla Abdurim efendim, eng oxirgi qaroringiz qanday bo'ldi ekan? Qani, xayrlar qulinglarni bersanlar. Yetaraq. Hayat tug'ilishdan tortib to ko'rgicha o'rganish jarayoni. Agar buni undan emas deguchilar bo'lsa, ölüm basıpçı bağa adamın canının qanchalik tatlıqligini bilganidan buni isbotlasi bo'ldi. Shunga mayli xat qalaydi, mayli uzib qaraydi, baribir yana kunimiz. Janob Izzat Qaysinchi aylan musobaqaga Abdulla sahnasida biz bilan musobaqaga qatnashmoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi Mehri kiriyuş paraşütünü açsınızda mukafat çıkar. Vah, sen yağı sayahat. Balam qara, Mehri'den yeni tengi çıktı. Hatır kompüter, aldın kıtıp alma telefon çıkan, bu kıtıp hatır kompüter. Mehri nimandak yaxshi ya? Bu degen Mehri de. Mehri mukafatı setiş faaliyeti başlandı. Mehri. Çin Nuri Biyopen Teknikisi Sultan Zavtı'da işlengen güzellik menin Çin güzel girim buyumları mahirlağa ahmet dileydi. Qaysinchi aylan musobaqaga Abdulla sahnasida biz bilan musobaqaga qatnashmoqchi bo'lgan o'quvchimizning ismi İzzat Muhammad. Mübarek olsun İzzat. Mübarek olsun. Bo'ldi. Keyingi bosqichga texnik qattiq tayyorgarliklarni qiling İzzat. Hamma tayyor bo'lsin. Biz Janarnoma bilan kesini hayotga katta muvaffaqiyatlarni tilaymiz. Qanday bir yurak so'zlaringiz bordi? Yoki tabassum ilkida qo'shilishni to'g'ri topdingizmi? Bo'ldi. Qani, merhaba. Elzat bilan Canar birlikda etgan Suyman seni temisidagi qozoqcha naqsha barcha ko'ngillarga yoqdi. Elzatning 4 kuchlik mahir qatoriga kirganligini qizg'in tabriklaymiz. Canarning bo'shashmay olg'a ilgirlab, yayloq ro'yini haqiqiy namoyon qilishiga tilakdoshmiz. Ekrandagi aziz ko'rmalar, naq maydondagi tomoshabinlar. Xinjiang televiziya stansiyasi bilan Xinjiang Quyi madaniyat taqdis shakli sherikti. Xinjiang Bug'ra madaniyat taqdis shakli sherikti birlikda uyushtirgan cho'ntiki televiziya san'at programmasi Chin Güzel Ipak Yo'li sadasi programmasidagi Abdulla sahnasida ilingan imtihon bishada oyoqlashdi. Biz Abdulla sahnasida tanlangan 4 nafar mayirning texnik tayyorgarliklarni qilishiga tilakdoshlik bildiramiz. Kelar sonda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.